Toshkentdan yo'lga chiqqan gugurtimiz Namangangacha 5 ta iPhone 17 gacha ko'tariluvdi. Ko'ramiz, namanganlik akalarimizni nimaga almashtirishar ekan. Ketdi. Ya, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormang, aka. Bu odam begona emas-u. Bular o'zimizni yaqin bitta tanishimiz. Eng qizig'i, o'zim kutib olaman, o'zim almashtiraman dedilar-yu. 5 ta iPhone 17 ni. To'rttasi Pro Max, bittasi Pro. Общий 8300 dollarlik narsa. Namanganda nimaga almashamiz? Endi mana shu yerda endi arziydimi, yo'qmi, bilmayman. Mana shu Gentrani sizlar uchun. Bu planda yo'q edi. Bugun hozir mana shu 1 soat oldin topib olib keldim. O'rtoqlar, ikki ismli gugurt Gentragacha chiqib ketdi. Tushmasinmi bu? Chimchilab yuboring mani. Mana ham chimchilar ro'sta berib yuboryapman man. Aka, yili nechi buni? Buni yili 19, kraskalari toza, olgan odam ham bemalol xijolat qilmaysizlar. Hamma yo'g'ini tekshirtirib, bugun hozir aytyapman, hali 1 soatdan bo'lmadi. Nech pul, eng qiziq joyi? Nech pullik mashina? Bu 9,5 ga tushdi bizaga, lekin Ikki ism 9,5 ming dollarga ko'tarildi, o'rtoqlar. Почти пачка-yu. Almashayotgan telefonlaringizni bitta-bitta tekshirib olasiz. 17 17 Pro Max, Pro Max, Pro Max. Aka, rozimisiz? Siz ham rozimisiz? Mana tantanali ravishda. Qachon qilib berasiz notarius? Hozir. Hozir notariusga ketdi. Man haydayman. Man haydayman, man haydayman. Man haydayman, man hayday. Man hay, bo'pti. Bo'p, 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 ketma. Yeah. Gentra Ozodni nomiga o'tdi. Aka, maza qildingizmi? O'zi nimadan maza qilasiz? Mana shu videoni kommentariyasiga "Note Ultra yorvordingiz" deb yozishsa, haqiqatda maza qilardim lekin. Namanganlikka rostdan yorib yubordi. Keyingi manzil Toshkent. Toshkentgacha kimdir nimadir almashtirib qo'ymasa, final Toshkentda bo'ladi. Ko'ramiz, toshkentliklar nima almashadi. Ha? Nimaga almasharkan? Nima, manga unaqa bo'pti?